Xotin quli, xotin quli deydi. Ey, sen nima qilasan u gapni gapirishga? Sen nima haqqing bor? Nima uchun? O'zi haqiqiy mard erkak shu. Ishoning, haqiqiy mard erkak, jasur, bahodir. Lekin ayoli uni qo'rqitayotgandek bo'lib, xuddi biri o'zini yo'liga solgandek ko'rinadi, lekin u erkak nikohdagi qabul qildim degan so'ziga sadoqat bilan muomala qilyapti ayoli. U er kishi seni xotin quli degan gapingga ishonib, guldek ayoli 3 ta 4 ta farzandidan kechib ketish kerakmi? Sen otalik qilasan? Yo'q. U tanlov bo'lgan. Alloh farzand bergan, endi yashash kerak. Mana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hattoki ayollarni erkaliklarini ko'targanlar. Hazrati Oysha onamiz roziyallohu anha aytadilarki, kunlardan bir kuni habaslar bir sahnaga o'xshagan joyda tomosha ko'rsatardi. Men Rasulullohni yelkalariga dahanimni qo'yib uni kuzatib turardim. Ko'rib turibmizda, Rasululloh aytdilar: "Ko'rib bo'ldingmi, Oysha?" dedilar. Shunda Oysha onamiz: "Yana ozgina ko'ray", dedilar. Yana birozdan keyin so'radilar: "Ko'rib bo'ldingmi?" dedilar. "Yana ozgina, keyingisi endi ketamiz", dedilar. Men ularni ko'rishga juda ishtiyoqim ham baland emas edi, ammo Rasululloh meni qanchalar yaxshi ko'rishlarini boshqalarga bildirgim keldi. Bu videoda oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, hammani узкий круг ida mana shunaqangi xotin quli deydigan insonlar yo'q emas albatta. Shu ko'rib turgan videolarni o'sha insonga yuborib qo'ysak, ancha manfaatli bo'ladi. Bu videoga bitta like bosib, komment, o'z fikringizni qoldirib, kimga yuborishni bilasizlar. Eng qizig'i, menga obuna bo'lishni unutmanglar. Hali bundan ham ko'p manfaatli videolar chiqarishga va'da beraman.